Musa alayhissalom davrida ham zakot bo'lgan. Zakot farz bo'lgan. O'sha davrda dunyo bo'yicha eng boy odam Qorun degan kishi bo'lgan. Bu Musa alayhissalomga o'zi qarindosh ham bo'lgan. Endi bilasizlar, Musa qavmi Bani Isroil qavmi bularga Tavrot kitobi, Alloh taoloning ilohiy kitobi, unga ham iymon keltiramiz, Alloh taoloning nozil qilgan kitobi deb iymon keltiramiz. Lekin keyinchalik uni o'zgartirib yuborishgan. Bizi Qur'oni Karim mana 14 asrdan beri birorta harfi o'zgarmay kelyapti, inshaalloh qiyomatgacha ham o'zgarmaydi. Musa alayhissalom ga xabar bo'ldiki, Qorun juda ham boyib ketdi. Shunga zakot berish kerak, shuni ma'lum qiling deb buyruq bo'ldi Alloh taolodan. Musa payg'ambar bilasizlar, Bani Isroil qavmini payg'ambari bo'lgan. Judda ham ulul azm buyuk payg'ambarlardan. Musa alayhissalom 5 ta 6 ta ulug' payg'ambarni alohida zikr qilinadi. Ularni ulul azmi minar rusuli deyiladi. Ulul azm degani eng yirik, eng mashhur payg'ambarlar. Bular Odam alayhissalom, Nuh alayhissalom, Musa alayhissalom, Iso alayhissalom, Ibrohim alayhissalom va Iso alayhissalom aytdimmi? Muhammad alayhissalom. Ana shu 5 ta 6 ta payg'ambarni butun ulamolar bular ulul azm, qolganlari ikkinchi o'rinda turadigan payg'ambarlar. Payg'ambarlarni ham biridan birini afzal qilib qo'ygan. Faddalna ba'dahum ala ba'd. Qur'onda bor. Payg'ambarlarni ham martabasi bir xil emas. Biri ulug'roq, biri pastroq, mashna. Ana shu Musa alayhissalom Qorunga ikkita odam yubordilar zakot bersin deb. Qorunni boyligini aytsam sizlarga, u odam tillo yasashni o'rganib olgan ekan. Alloh taolo sinash uchun boshqa hech kimga emas, mana shu Qorunga oddiy mana shu nimalardan metallarni eritib unga bitta hech kimga ko'rsatmasdan bitta narsani shunday tashlar ekan, ovqatga biz tuz solamizu, shunga o'xshagan narsani shunday tashlasa, o'sha qozondagi hamma metal tilloga aylanib qolar ekan. O'sha sirini haligacha topishilgan yo'q. O'sha qo'shadigan pribor borlar-ku, o'shani topishilmayapti-da. Bo'lmasa hozir ham ko'payib ketar tillalar. Qarang, shunday xazinalari tilloni saqlaydigan xazinalari shunchalik ko'p bo'lib ketgan ekanki, ularni kalitini o'zi bitta tuya ko'tarib yurar ekan, tuyaga yuklab yurar ekan. Qarang. Ana endi qarangda insonni qanaqaligini endi ko'rasiz. Musa alayhissalom ikkita vakil yubordilar, borib zakot bersin. Qancha bersin deb so'radi. Alloh taolo o'zi belgilab qo'ygan. Biznikidagi 40 dan birini emas, 1000 dan birisini bersin dedilar. 1000 dan birisini. Ko'ryapsizmi? 1000 dan birisini zakot qilib bersin, kelib kambag'allarga topshir, nima, tarqatamiz dedilar. Ular bordi Qorunga bu topshiriqni yetkazishdi. Qorun aytdiki, "Ha, shunaqa ekanmi? Qani bo'lmasa mana xazinalarimdan hisoblab turib, 1000 dan birini bu yerga ajratinglarchi" dedi. Shunda ajratishdi. 1000 dan biri ham ancha baland bir tepali bo'lib ketdi. Ne Qorun deb qarab turib, "Voy, voy, shuncha berib yuboramanmi?" Ko'ryapsizmi? Shuncha menga qolyaptimi demayapti. 1000 dan birini ko'p ko'ryapti. Ana ana qizg'anchilik, ana ko'z, insonning ko'zidagi baxillik, qizg'anchilikni qarang, shunchani berib yuboramanmi deyapti. Yer, menga shuncha qolar ekanmi? Olib ketaver deyishdi o'rniga. Shunchani berib yuboramanmi deyapti. Bor, o'sha payg'ambaringa ayt, bermayman dedi. Ular, mayli, biz senga topshiriqni yetkizdik.
bersang ketamiz, bermasang ketaveramiz deb borib Musa alayhissalomga xabarni yetkazdilar. Shunda Musa alayhissalom, ha mayli endi bermasa bermabdi-da dedilar. Qorun endi o'zgardi. Qorun aytdiki, bu o'rtoqlarini, ulpatlarini chaqirdi. Aytdiki, bu Musoni bir yoqli qilmasak bo'lmaydi shekilli. Endi mani boyligimga ham ko'z olaytiryapti. Kecha ikkitasini yuboribdi. Shu mana shuncha tillomni olib ketmoqchi bo'ldi. Nima qilaylik, nima qilsak bo'ladi debdi-da u ulpatlari. Uni man o'ylab qo'ydim debdi. Uni sharmandasini chiqaramiz debdi. Qanaqa qilib? Mana e'lon qilamiz, Muso alayhissalomga bir savolimiz bor. Ko'pchilikni ichida javob bersin deb odamlarni yig'amizda Musoga men savol beraman. Bitta fohisha ayolni olib kelishdi. Fohisha ayolni aytdiki, Qorun, ertaga odamlar to'planib Muso bilan men savol javob qilaman. Sen men bilan zino qilgan shu Muso deb bir og'iz aytsam bo'ldi. Mana shu tillodan ko'targaningcha olib ketaverasan. Ayol kishi unamadi. Ya qanday men tuhmat qilaman dedi. Keyin bu tahdid qilib, agar shunday qilmasang, hozir seni yo'q qilamiz degandan keyin, ha bo'pti. Xo'p, sizlar aytganlarni qilaman dedi. Musa alayhissalomga xabar bo'ldi, odamlarga xabar bo'ldi, ertasiga katta bir xaloyiq to'plandi. Musa alayhissalomga aytishdi, endi bir savoli bor ekan, shu ko'pchilikni ichida so'rab ekan, ko'pchilik ham bilib oladi, foydali bo'ladi. O'shaning uchun odamlarni ham aytaylik deb, mana shunaqa odamlar hammasi qarab turdi. Qanaqa savol ekan? Uni javobini biz ham eshitib olamiz deb to'planishdi. Qorun so'radi endi hammaga eshittirib. Ey Muso dedi. Mana senga ilohiy kitob Tavrot tushgan dedi. Tavrotda zinokor uchun qanday jazo belgilangan dedi. Qarang, o'sha paytda ham aytdilarki Muso alayhissalom, zinokorni zinosi isbotlansa, tasdiqlansa, uni toshbo'ron qilib o'ldiriladi. Ha, shundaymi? Shu aniqmi? Aniq. Unday bo'lsa, seni hozir toshbo'ron qilamiz dedi. Qarang, Qorunni. Nimaga dedi? Sen zino qilibsan-ku ani bir ayol bilan. Yo'q, o'limdan xabarim bormi? Kim ekan o'sha? Ey, palonchi, chiq, o'zing guvohlik bergin, palonchi deb haligi ayolni chiqardi. U ayol o'rtaga balandga chiqib turib aytdiki, ey xaloyiq dedi. Kechadan beri bu Qorun va ulpatlari meni qo'ymasdan men bilan zino qilgan deb guvohlik berasan, mana shu Musoga deb majbur qilishdi. Tillo ko'targanimcha tillo va'da qilishdi, lekin menga tillo kerak emas. Qanday qilib men Alloh taoloning payg'ambariga tuhmat qilaman? Men endi ko'rib turibman Muso payg'ambarni. Hech men oldin gaplashmaganman, yaqindan ham ko'rmaganman deb tushib ketdi pastga. Endi kim sharmanda bo'ldi? Qorunni o'zi yana. Shunda Muso alayhissalom shunday xafa bo'ldilarki, ey Parvardigor, seni payg'ambaringa shunday tuhmatni qildi bu Qorun. Shunga bir oliy jazo bergin deb iltijo qildilar. Shunda Alloh taolo aytdiki, qani shunga qanaqa jazo berishni senga topshirdim. Sen hozir nima desang o'sha bo'ladi. Bu kishi endi jahllari chiqib turgan payt, nima qanaqa jazo qilsammikin deb, ey yer dedi, shu Qorunni yutvor dedi. Yer yutvorsin shu Qorunni dedi. Birdan yerga tizzasigacha kirib to'xtadi yer. Tizzasigacha botib yer ushlab turibdi. Ey Qorun sal o'zgardi. Ey Muso, hazlashma, undoq-mundoq dedi. Muso alayhissalom, ey yer dedi, yutmini dedi.
beligacha yutdi. Yana yer to'xtadi. Endi yalinishga tushdi Qorun. Ey Musa, zakot beraman. O'sha mingdan bir debsan-u, beraman o'shani. Qo'y meni unaqa qilmagin, yer yutmasin. Yo'q dedi. Ey yer, yutvar buni dedi. Tomog'igacha yutdi. Yana to'xtatdi Alloh taolo yerni. To'xtatdi. Yalinib yig'lab yolvardi, lekin Musa alayhissalom rahim qilmadilar. Yutvardi o'di yer. Yutvardi. Xuddi suvga shumg'igandek Qorun yerga shumg'ib botib ketdi. Shunda uni haligi ulpatlari bor edi-ku, shov-shuv qilishdi endi. Ha, bu Musa sehrgar, jodugar bu. Mana endi Qorunni yerga yutqizib yuborib, mana u boyliklariga ega bo'lmoqchida. Shuning uchun shu ishni qildi deganida Musa alayhissalom aytdiki, "Ey yer dedi, buni boyliklarini ham yutib yubor dedi. Haligi xazinalarni ham hammasi yer tagiga kirib ketdi." Mana shu bu tafsirda bor bu. Bu Qur'onni tafsiridan gapirib beryapman sizlarga, sharhidan. Ana shu Musa Fir'avn to'g'risida o'rtalaridagi mojarolar to'g'risida Qur'onda eng ko'p oyatlar nozil bo'lgan. Shularning orasida Qorun to'g'risida ham oyatlar bor Qur'onda. Shuni sharh qilib tafsirda yozyapti. Ana endi oxirini ko'p eshiting endi nima bo'lishini. Hamma ketdi. Qorun ham barbod bo'ldi, dunyosi ham yer yutdi tamom. Hamma ketgandan keyin Alloh taolo Musa alayhissalomga itob qilib, xitob qildi. Ey Musa dedi. Shunchaligam mehring qattiqmi? Bu Qorun mana tizzasigacha yer yutgandayoq o'zgarish boshlagan edi. Shuning uchun men to'xtatdim, kechirarmikinsan deb. Keyin beligacha yutkizib yana to'xtatdim yerni. Yutmay tur, shoyat kechirsa deb. Astoydil qaytuvdi u. Tomog'igacha yer yutdi. Shunda u butunlay tavba qilgan edi. Kechirishing kerak edi-da. Kechirmading-a? Men dedi Alloh taolo, bandan bir marta tavba qilganda kechirib olaman. Sani qara, agar yaxshi ham bandalarni qo'liga berib qo'ymaganda sizlar bilan bizni taqdirimizni kechirmasdan hammamizni hukm qilib yuborardi-da. Shuning uchun mehribon parvardigorimiz bor.